Dilbar bilmayman deb tursa, kim biladi bu narsalarni, kim yuboryapti, nima uchun yuboryapti? Tanimayman ham, bilmayman ham kimdanligini. Hali shoshmay tur, bundan ham battar bo'ladi. Xo'p, Murod aka, unda stolingiz ustida qoldiraman. Balki kimdir sizni shunchaki xursand qilmoqchi bo'lgandir. Hey! O'zi gulandon ahvol og'ir bo'lsa. Bugun nazoratchilarga tintuv o'tkazing deyishibdi. Marazlar! Sizga kelin olib kelaman degan gaplarni unutib qo'ydingizmi? Hali men birov bo'ldimmi? Ha? Yo'q opa, men shunchaki sizga aytdim. Nimalar deyapsiz, oyi? Hali esim yeganim yo'q. Sen alamingdan yonishing emas. Aksincha xursand bo'lishing kerak. Sababi oddiy. Bugun kechqurun sizni opamning tug'ilgan kuniga taklif qilmoqchiman. Shu qiz qachon kular ekan deb rosa harom bo'lardi. Oshirib yubording, ey. Ko'pchilik seni tarafingni olyapti. Yo'q, tort qo'llaringni yaxshi qiz. Shuncha matoni uvol qilib, nima qilganinglar bu? Shu muammolarga duch kelishni xohlamasangiz, o'zingiz o'zgartiring. Murod akamga deb shirinlik pishirayotgandim. Afsus, hali pishmabdi. Pishsa juda ham chiroyli chiqadi-da. Murod akamga rosa yoqsa kerak. Kecha pishirgan pishirig'imni ham olib kirishim bilan yeb ko'rib rosa maqtadilar. Qo'ling rosa ham shirin, sendan yaxshi uy bekasi chiqadi degandilar. A, Dilbar opa, siz ham narsa pishirishni bilasizmi? Ha, lekin meni bekorchi vaqtim yo'q, ishim juda ko'p. Ha, endi siz tushunsa bo'ladi. Qamoqda ko'p vaqtingizni yo'qotgansiz. Endi ishlab oyoqqa turishingiz kerak. Qamalib chiqqan yo'lga qiyinda baribir. Qamalgan degan gap peshonasiga tamg'a bo'ladi. Ayniqsa bolalaringizga achinaman. Ayniqsa bo'yi yetgan qizingizga. Hoy. Menga qara. Qo'yvor. Onang ikkoving meni xohlagancha kamsitlaring. Mayli, chidayman. Qo'yvor. Lekin bolalarimga til tekkizma. Agar yana bir marta qizim haqida gapiradigan bo'lsang, o'zingdan ko'r. Hozirgina aytding, qamalib chiqqanman. Yana shu holat qaytarilishidan qo'rqmayman. Ana shu gapimni unutma, tushundingmi? O'zingni ehtiyot qil, qizaloq. Ilon! Hastaligimni hozircha hech kim bilmagani ma'qul. Kasallik zo'rayib ketmasidan hamma ishlarimga ulgurib olishim kerak. Opa, keling qarashib o'raman. Yo, kerak emas. Sen o'zing ishlaringni qilaver. Xo'p. Men o'zim qilib olaman. Muncha kayfiyatingiz yo'q, nima bo'ldi, opa? Kasatsaga ariza yozgan edim. O'xshamadi. Yana bir harakat qilib ko'ring, chiqmagan jondan umid deyishadi-ku. Dilbar o'xshadi-ku. Sizda ham keyingi safar albatta o'xshaydi. Ha, Dilbar orqasidan keladigan xomisi, ana yigiti bor edi. Uni kishining ichiga o'xshadi-da.
Ham Dilbarniki moliyaviy jinoyat hisoblanadi. Menga o'xshagan jinoiy modda bilan tushmagan. Meniki esa juda ham qiyin. Xudo. Meniki ham qiyin opa. Sitora, sen ham konsatsiyaga ariza yozib urinib ko'rmaysanmi? Ustimdan kulyapsizmi? Yo'q, nega kulaman? Axir men senga jiddiy aytayapman. O'zi hozir Dilbarni qo'llaydigani bo'lganim uchun ozodlikka chiqdi deyapsiz-ku? Qo'llaydiganim bo'lmagani uchun meniki o'xshamaydi deyapsiz-ku? Keyin menga yana kassatsiyaga ariza yoz deyapsiz. Endi Sitorajon, seni jinoiy moddang boshqa. Keyin sen menga o'xshab ikki marta sudlanmagansan. Meni birinchi marta sudlashganda jarima bilan qutilgan edim. Lekin vaqtida ko'zim ochilmay, shu ishimni davom ettiraverdim. Shuning uchun ham ikkinchisida qamoq jazosini qo'llashdi. Balki kassatsiya ariza yozayotganligimni foydasi bo'lmayotganligi ham mana shudir. Dilbar esa birinchi sudlanishi. Shuning uchun aytayapman-da. Bo'pti, men ham aytaman. Dilbar ko'rgani kelsa, men haqimda so'rab bir maslahat qilib ko'rsin-chi. To'g'ri aytasan, chiqmagan jondan umid. Bora qo, endi ishlaringni qil. Xo'p. Amakim qaytarib bergan ota hovlimni ham ta'mirlash ishlari tugab qoldi. Endi bolaligim o'tgan qadrdon uyinda yashayman. Lekin bir o'zim. Mana shu holatga tushib qolishimga faqat o'zim sababchiman. Endi bu yo'lga nima qilsam ekan? Hayotimni boshidan boshlaymanmi? Menimcha bu eng to'g'ri yo'l. Maradan qutqarib qolganing uchun rahmat. Imkon bo'lsa qaytaraman. Qaytarishing shart emas. O'shanda menga yordam berganing uchun qarzim uzdim xolos. Esingdami? O'shanda meni Marani kaltagidan qutqarib qo'yganding. Yaxshi. Qarzdor bo'lmasam yana ham xursandman. Faqat anu Gulamdonni shundan o'g'irlagan pulingni joyiga qo'yib qo'y. Sen ham bildingmi? Albatta. Agar bugun kechasi pulini joyiga qo'ymasang, ertaga o'zingga qiyin bo'ladi. Sen aytayapsanmi bu gapni yoki Marami? Haqqingni Maradan olasan, men aytdim qo'ydim. Tushunarli. Lekin Gulandonga men pul beraman deb ketta ketganding-ku? Meni uyimdagilar kechikishyapti. Gulandonga esa pul juda ham zarur. Seni bo'lsa,
Har qalay soppasoq opang bor. Tez-tez kelib turadi. Opangdan ol, ber. Agar o'sha pullar opangga yetib borgan bo'lsa, ayt, qaytarib yuborvorsin. Gulandonga ber. Bilmadim. Nega hammang menga yopishib olgansizlar? Chunki birovni haqqi baribir teshib chiqadi. Bulardan bir narsani ham bekitib bo'lmaydi. Gulandon. Yupatmoqchimisan? Uni o'z holiga qo'y. Ko'nglini bo'shatib olsin. Nega? Ba'zan odam shunaqa yig'lab turishi kerak. Ko'nglini bo'shatib oladi. Ona bo'lib o'z farzandimni ko'ra olmasam, faqat suratiga qarab ko'rib oldim. Bundan ortiq jazo bo'ladimi? Bolaginamni bosgan jajji qadamlarini ko'rish nasib qilarmikin? Qaynopam, bolangi seni o'lgan deymiz deb yuzimga aytdi-ya. Bolaginam. Hali esingni taniganingda senga onang o'lgan deyishadi. Sen esa yetim ekanman deb ulg'ayasan. Men o'lmaganman. Seni onang o'lmagan bolam. Men shu yerdaman. Qamoqdaman bolam. Kun kelib haqiqatni bilmoqchi bo'lsang nima bo'ladi? Onam o'lmagan ekan. Aslida tirik ekanligidan xabar topsang nima bo'ladi? Kelib yuzimga, "Ona, nega qamalgansiz?" desang, qanday javob beraman bolam? Nima deb javob beraman bolam? Buvingni dorisini almashtirib qo'yib, o'limiga sabab bo'lganman deymanmi? Qanday qilib aytaman? Hali bu azob ham bormidi? Bolamdan tirik ayrilganim yetmagandek, agar vaqti kelib xabar topsa ham baribir azoblarim tugamas ekanda. Bolam meni kechirarmikan? Kechirmasligi aniq. Axir busi men tufayli o'lgan. Yo'q. Erim meni o'lgandek qabul qilayotgan ekan. Juda to'g'ri qilyapti. Rostanam, bolam buvisini o'ldirganligim sababli qamoqqa tushganimni eshitsa, ruhan sinib qoladi-ku. Yo'q, bolam. Meni hech kim oqlay olmaydi. Kechirmaydi. Aksincha, qamalgan onasi bor degan tamg'a bolamni hayotini barbod qiladi. Undan ko'ra rostanam onang o'lgan deb ulg'ayganing ming marta yaxshiroq. Kuyov qalay? Qizlar. Olinglar. Yashavar. Qani? Soqchilar yo'q ekan, tez olib kirdim. Olinglar. Olinglar. Zo'r, ha? Voy, yashavar. Turtona. Ey, yashavar. Turtona arzimaydi. Keling. O'tiring. Hali eshitdinglarmi? Haliga
Marani guruhidagi Lola bor-ku. O'sha o'ri ekan. Vau. O'sha Gulandon bor-ku? Ha. Guruhidagi. Ana o'shani pullarini o'g'irlab qo'yibdi. Nima? O'ziniki bo'lib turib, o'zinikini pulini o'g'irlabdimi? Ha-da. Shuni aytaman-da. Odammas ekan. Odam o'z oilasidan pul o'g'irlaydimi? Men ham shuni aytaman-da. Insof degan narsa yo'q ekan. To'g'risi. Unaq odamlarni guruhdan chiqarib yuborish kerak. Bo'lmasa guruhda baraka bo'lmaydi. Да, она, конечно, подлая. Yaxshi ham bizani guruhda bunaqa yo'q, ha? Kelinglar shu uchun ichamiz. Hey! Tezroq ichinga soqchi kelib qolmasin. Hali senga ko'rsatib qo'yaman, dilbar yaramas yalmog'iz. O'zingcha o'zingni zo'rman deb o'ylayapsan-da? Hali meni bog'gan qo'llaringni sindiraman. Zonski, sanda o'zingcha. Hali pushaymon bo'lasan qilgan ishlaringdan. Hali qilgan ishlaringga bittama-bitta pushaymon qildiraman. Sen uchta bolalik qo'ysan. Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Hali bu uydan Murod akamni o'zi haydab chiqarganini o'z ko'zlarim bilan ko'rib mazza qilaman. Sen bilan o'shanda gaplashamiz. Ha, Dilbarxon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xormang. Juda erta turib tayyor bo'lib olasiz-a? Bunchalik erta turish odatini o'sha qamoqxonadan o'rganganmisiz? Aytishlaricha, u yerda juda ham erta turishar ekan. Siz juda ham tartibli ayolsiz. Tartib qoidalarga qattiq rioya qilishni ham qamoqxonadan o'rganib kelganmisiz? Shu rostmi? Ha, rost. Men esa afsuski hech ham erta tura olmayman. Ertalabki nonushtadan keyin uxlab bo'lmasam, o'zimni yomon his qilaman. Sizga qoil qolaman. Qamoqdan keyin ozodlikda to'yib uxlash o'rniga erta turib tartib qoidaga rioya qilib yuribsiz hali ham. Xolajon, siz ham menga o'xshab, agar ayollar koloniyasiga tushib qolsangiz, u yerdagi tartib qoidalarga albatta ko'nikasiz. Voy, nafasingizni shamol uchirsin-a, bu nima deganingiz? Munaqa deyishga nima haqqingiz bor? Sizchi? Ha deb ikki gapni birida menga qamoqxonani eslatishga nima haqqingiz bor? Ha, qamalganni qamalgan deyman-de. Nima deyish kerak bo'lmasam? Sobiq mahkuma deyish kerakmi? Meni ismim Dilbar. Meni qandaydir boshqa nom bilan atash yoki menga ha deb qamalganlikni eslatish shart emas. Sizni ogohlantirib qo'yay. Yana meni mahkuma deb kamsitadigan bo'lsangiz, o'sha joylarda o'rganib kelgan usullarimni sizga ishlataman-da. Shu go'zal chehrangizni bejab qo'yamanki. Voy. Hech qanday plastik jarroh sizga yordam bera olmaydi, bilib qo'ying. Voy voy, tavba qildim. Katta ketmagin menga. Kim bo'lsang ham men kerilganing bilan qamalib chiqqan ayolsan. Voy, voy.
Hech qanday shubhali narsa sezmadik. Hammasi joyida. Men ham telefonni boshqa ishonchli joyga yashirdim. Endi izlasa ham topolmaydi. Telefonni so'raganlarga ehtiyot bo'lish kerak. Ularni avval o'zing yaxshilab tekshirib, keyin meni yonimga olib kelasan. Yana sotqin bo'lib chiqmasan. Albatta. Qomrini guruhini kuzatishda davom et. Qanday yangilik bo'lmasin, men bexabar qolmay. Tushundim. Baxtiyorova, o'zingizga keldingizmi? Yer qo'rqitvordingiz-ku, Baxtiyorova. Bolalarim. Bolalaringiz shu yerda. Xavotir olmang, sizga turish mumkin emas. Xavotir olmang, yoting. Bolalaringiz yo'lida turishibdi. Qachon onam ko'zini ochar ekan deb. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qon bosimlarini o'lchab qo'ying. Xo'p bo'ladi. Yuragingiz xasta ekan. Shu yurak bilan yuribsizmi? Ko'chalarda yiqilib qolsangiz nima bo'lardi? Bolalaringiz nima qilishadi, bolalaringiz? Shuni o'yladingizmi siz? Bolalarimni o'ylab. Qancha ekan qon bosimlari? Qon bosimlari ozgina tushgan. Boring, dori olib kelib ichiring. Xo'p bo'ladi. Baxtiyorova, bu narsaga jiddiy qarashimiz kerak. To'g'risi, o'zim ham yaqinda bildim. Yuragim xastaligini. O'shanda kichkina qizimni mashina urib ketganda yuragim boshqacha urgandi. Keyin tekshirtirdim. Tashxis noto'g'ri deb ishonmadim. Lekin dori-darmon qilib yurgandim. Keyin yaxshilab tekshirtirmoqchi edim. Tushunarli. Sizni operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Operatsiya? Hech xavotir olmang. Jiming, jiming. Bolalarim bildi. Bildi, bildi. Onam qachon ko'zini ochar ekan deb ishing tagida turishibdi bolalaringiz. Hech xavotir olmang. Men o'zim sizni yaxshilab oyoqqa turg'izib yuboraman. Hech ham xavotir olmang. Hozir tahlil natijalarini olamiz. Shunga qarab operatsiyani boshlaymiz. Ungacha shu yerda bo'lasiz. Xo'p. Bir pas dam olib turing. Meni Dilbar bilan urushmagin deb o'zingiz sal qoldi yumushlashib ketishingizga. Juvarmak, Dilbar. Hushdan ketib qolganiga qaraganda homilador bo'lsa kerak. Qo'ysiz choyi. Og'zingizdan shamol uchursin bu gapingizni. Axir hushdan ketib qoldi-ku. Murod bu Dilbarni bekorga qaytarib uyga olib kelmaganga o'xshaydi. Homiladorligini bilib olib kelgan bo'lsa kerak edi. Bu sizni taxminlaringiz, oyi. Men bunga ishonishni ham istamayman. Axir, qizim, kelasi ham yosh bola emas-ku. Biz qayerdan bilamiz ularni qancha vaqtdan beri uchrashib yurganini? Oyi, qayoqdagi gaplarni gapirib asabimni buzmayin. Agar siz aytgandek bo'lsa, hammasi tamom degani. Bu degani qo'limizdan hech narsa kelmaydi degani. Nima siz shuni xohlayapsizmi? Albatta yo'q qizim. Men Murod faqat senga uylanishini xohlayman. Unda o'zingizni qo'lga olib yaxshi niyat qiling.
Farida! Nima gapmidingiz? Anvar aka, nimaga bu yerga keldingiz? Axir bu ayollarni go'zallik saloni-ku. Nigora, o'zingiz aytgandek biz 18 yoshlik emasmiz. Shuning uchun ham ochiq aytaman. Sizga uylanmoqchiman. Mard, dangalchi, o'ziga to'g'ri ayol ekanligingiz ko'rinib turibdi. Menga yoqib qoldingiz. Anvar aka, men sizga turmushga chiqa olmayman. Nima uchun Nigora? Men ajrashgan bo'lsam, xotinim bo'lmasa, moddiy tarafdan ham sharoitim yaxshi. Hech qanday muammo yo'q. Nega meni rad etyapsiz? Axir sizga qonuniy xotin bo'lishni taklif etyapman. Anvar aka, siz juda ham yaxshi insonsiz. Lekin tushuning, men qamalib chiqqan ayolman. Bu oddiy narsa emas. Tushunyapsizmi? Ertaga siz menga uylanganingizdan keyin tanishlaringizdan biri, yaqinlaringizdan biri yuzingizga solishini xohlamayman. Bu sizning g'ururingizga ta'sir o'tkazadi. O'shanda ham nima uchun senga uylandim deb kelib menga aytsangiz, men buni ko'tara olmayman. To'g'ri tushuning, iltimos. Nigora, men birovlarni gapi bilan yashaygan odam emasman. Yo'q, Anvar aka. Siz yoqtirgan bo'lsangiz, men sizni yoqtirmadim. Shunday deb hisoblab qo'ya qoling. Sizni tushuna olmadim, Nigora. Tushuna olmaysiz ham meni. Lekin vaqt o'tib, tushunishingiz aniq. Iltimos, endi bu haqda menga so'z ochmang. Ha, Murodjon, yaxshi keldingizmi? Yana sovg'alarmi? Haligi. Hozir siz kelmasingizdan oldin keldi bu sovg'alar. Murodjon? Qul kiribdi. Oyimiz yaxshi bile. Nima bo'lgan ekan? Iltimos, xul kiribdi. Yosh bo'la deb aldamayin meni. Rostini ayting. Jiddi kasallami? Oyimiz yuragini operatsiya qilish kerak ekan. Nima? Endi nima bo'ladi, xul kiribdi? Oyimda ajralganim yetmagandi. Dilbar oyimdan ham ajralim kelmayapti, xul kiribdi. O'lmasinlar. Yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa. Oyim juda ham kuchli ayollar. Operatsiyadan yaxshi chiqadilar deb umid qilamiz. Qo'rqoma, xul kiribdi, o'lmasinlar. Yo'q, o'lmaydilar. Hammasi yaxshi bo'ladi, xo'p. Thank you.
yaxshi bo'ladi, xo'p? Oye, oye, xush xabar. Ha? Dilbar o'libdimi? Voy. Shunga yaqin oyi, shunga yaqin. Dilbar yurak kasal ekan. Operatsiya qildirish kerak ekan. Agar operatsiyadan chiqmasa bormi? Tamom. Voy, buni qaraya. Voy. Choras topilib turgan ekan-u, o'zidan o'zi. Demak, bekorga o'xshidan ketib qolmagan ekan-da. Xada, oyi. Uni ko'proq asabini buzib turish kerak, oyi. Ha. Boy Abror akamga gullarni kasalxonaga yuborgin degandim. To'g'ri qilibman, a? Voy, to'g'ri, to'g'ri. Agar kasalxonada ham gullarni ko'rsa bormi? Dilbar operatsiyasiga ham yetib bormaydi, oyi. Voy, boplapsan. Aqlinga qo'yilman. Bu ishni boplapsan. Qara, Dilbarni o'zi kuni bitgan ekan-u, biz busiz qilib o'tiribmiz. Oyi. Hali bizni ko'p quvonchli kunlarimiz kutyapti. Voy. Voy. Hali zo'r bo'ladi. Xudo xolasa. Dilbar ko'radi. Menga qara qizim, yuvladigan kiyimlaring bo'lsa bergin, anu xizmatkorga berib yuvdirib olamiz. Ha, hozir shu yerda edi, hozir qarab ko'ring. Voy. Bo'la qol tez-tez. Shularni berib yuborish kerak yuvdirishga. Mana bu ko'ylaklarimni berib yuborish kerak. Assalomu alaykum, o'rtoq mayor. Yaxshimisan do'stim, charchamayapsanmi? Ha, senga bitta iltimosim bor edi. Davlat raqami 01K078. QB. Iltimos, shu raqam egasini menga bilib bera olasanmi? Ha, tinchlik. Uyimizga qayerdandir sovg'alar kelyapti, gul kelyapti. Men shu narsalarni aniqlashtirmoqchi edim. Kimdan kelayotganini. Bo'ldi, rahmat. Kutaman javobingizni, o'rtoq mayor. Sog' bo'l, o'rtoq. Sirli boyvachchani tagiga yetadigan bo'ldim. Buyoqqa kel, Shahina. Ha, opa. Senda yana bitta iltimosim bor. Tinchlikmi? Qo'limdan kelsa bajonadil. Seni qo'lingdan bemalol keladi. Xo'sh, nima iltimos aka? Eshitishimcha, sen bu yerga bemalol pichoq olib kirar ekansan. Iltimos qilib keldim seni yoningga. Menga ham bitta pichoq kerak. Bittasini. Chakmagin shuni. Menga ham bitta pichoq topib ber. Bittasini pichoqlashim kerak. Voy. Esiz yeganmisiz, Zahro opa? Menga pichoq kerak deyapman. Seni qo'lingdan keladi-ku. Yordam qil menga. Turman sizga, lekin bunaqa latta ishlarni tashaganimga ancha bo'lgan. Menga qara, nega meni tushunmayapsan? Aytgan pulingni beraman, og'zingga siqqanicha olasan. Faqat pichoq topib ber. Pul? Pul degani otamda tiqilib yotibdi. Lekin o'sha pullar meni bu yerdan chiqarib olib keta olmayapti. Agar hozir sizga gapingizga kirib pichoq olib kirsam, muddatimga yana muddat qo'shiladi. Bunaqa latta ishlarni tashlaganman, opajon. Burnimni tiqolmayman, meni to'g'ri tushuning. Menga qara, men iltimos qilyapman sendan. Yaxshilikcha gapirganimda ber. Topib ber. Qo'lingizni torting, opa. Men bu yerdan tinchgina muddatimni o'tab chiqmoqchiman. Keyingi hayotimni yangidan boshlamoqchiman. Topib bersang nima qiladi? Meni allaqachon aqlim kirib bo'lgan. Menga qara, demak sen menga pichoq topib bermoqchi emasmisan? Yo'q. Mendan umid qilmang. Sen menga topib berasan dedim. Menga zarur, nimaga tushunmaysan? Bu meni muammoyim emas, opa, meni tinch qo'ying. Menga qara, to'xta. Shahina, axir sen menga yordam bergansan.
Zahra başladı. Karterge! Sizge kalıp sıfatı da televizör hadiye kılmakçımız. İltimas içini karayın, içi de birer yazığı var mı? Sevgilim Dilberge. Kiraylı kılıp, intervjuge çakırsayız. Bir ağını gəpleş olardı. Soğuk maşına turgandı. Muhbiram maşinada oturdu. O şehirde çıra intervju kılamız. Uzini bas, orta, uzini bas. Ha, ben edim. Nima, gəpim var mı? O ham aslida durdonadan battar hayvan. Nima nedir, qidir yapsız mı? Telefonu korgan joyin bo'lsa ayt. Telefon? Bugün kasalxonaga vaqtliroq gul jo'natibman. Bir marta bo'lsa ham Dilbar asabi buzildi. Yangi oyjon mendan olib qo'ymagan, Allohim. Shuncha payt sensizlikka ko'nik olmagan bu yuragim seni yo'qotishga chiday olarmikan? Hech qayerda hech qanday iz qoldirganim yo'q. Unda aeroportga bitta mashinada bormasligimiz kerak, bizni kutayotgan bo'lishi mumkin. Qiz bolaga telefon qilib, tag'in ustidan yozish erkinishimi? Hali Murodga turmushga chiqishing kerak. Qizingni uzatamiz birgalikda. Kim biladi, balkim kelmas, balkim kelar. Tashxis natijalari bilan tanishib chiqdim. 100% kafolat bera olmayman. Chunki biz baribir ijrochimiz.